Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mirzo Abdulatov xonada oyoq tovushlarini eshitib zilday boshini ko'tardi. Tepasida Amir Sulton jondor turardi. Shahzoda uning qandaydir besaranjom ko'zlarini, nechundir g'alati ishaygan durdoq lablarini ko'rdi-yu, yoqasidan ushlab silkidi. Sening qabih kirdikorlaringni butkul Dorus Saltana, butkul Movaraunnahr biladur. Kimdan chiqdi bu shum xabar? Kim taratdi uni? Amir Sulton jondor rangi o'chib boshini likillatdi. Mehriboni boshafqat, o'limdan xabarim bor, va lekin bundan xabaring yo'qdir. Ul diyonatsiz shohni sen qatl qilasen-u, men badnom bo'lamen, iblisi layin. Amir jondor og'ir xansiradi. So'zimda bir yolg'on bo'lsa, tepamda haq taolo turibdir, shahzodam. Yo'qol ko'zimdan, iblis. Mirzo Abdulatov yuzi bujmayib, Amirning ko'kragiga mosh urdi. Amir jondor orqasi bilan tisarilib borib, devorni ushlab qoldi. Mirzo Abdulatov qo'lini orqasiga qilib, keng xonani bir aylanib chiqdi. Taxtning yonidan o'tayotib, devorga tutilgan havorang ipak pardaning bog'ichini siltab tortdi. Parda ochilib, yuqoridagi darchadan yerga bir jom nur quyildi-da, xonaning feruzarang shifti, devorlaridagi nozik bo'yoqlar, tepadagi oltin qandil yal-yal yonib, charaqlab ketdi. Yerga to'shalgan sherozi gilamlar qirmizi rang tovlanib ko'zni qamashtirdi. Mirzo Abdulatov beixtiyor to'xtab, darchadan ko'ringan bir parchagina moviy osmonga, osmonda dumbaloq oshib uchgan ikkita kaptarga tikilib qoldi. Nahot, g'urbatga to'la bu olamda shunday tiniq osmon, shunday mo'jaz kaptarlar, shunday charaqlab turgan oftob bo'lsa. Mirzo Abdulatovning dilida hasadga o'xshagan bir narsa milt etdi. Lekin burchakda turgan Amirga ko'zi tushdi-yu, yumshagan yuragi yana muzlab ketdi. Amir jondor, garchi boshini osiltirib tursa ham, uning vajohatida qandaydir sovuq, qattiq tahqirlangan odamlarda bo'ladigan bo'lakcha bir viqor bor edi. Suyangan tog'im yolg'iz shu Amir. Ehtiyot shart. Shahzoda birdan shaxtidan tushib, "Xo'sh, amirim, so'zlang," dedi sizlab. "Ne bo'ldi?" Amir jondor qovog'i ochilmay, "Dafn etdik," dedi. "Bir bandayi mu'min ko'rmasin deb madrasa hovlisining bir burchiga yerlatdim pushtipanoq. Kimlar bor edi marosimda?" "Kimlar?" "Said Abbos bilan 4 nafar navkar." Mirzo Abdulatov sirak murtini silab Amir Sulton jondorga sinovchan tikildi. U bir daqiqagina ikkilanib turdi-da, so'ng bir-bir bosib Amir jondorning yoniga bordi. "So'zimga quloq solgaysiz, Amir jondor." "Kimki?" Shahzoda qatl deyishga tili bormay, so'z qidirib peshonasini tirishtirdi. "Kimki bu yumushning tepasida turgan bo'lsa, barining boshi ketmog'i darkor." Amir jondorning mo'ylovi dikkayib, ko'zlarida hadiksirash alomati ko'rindi. "Bari? Barining boshi ketmog'i darkor? Qo'rqmang, siz emas, boshqalarni aytaman. Siz mening eng ishongan amirim, suyangan tog'im, o'ng qo'lim bo'lursiz. Shu sababdan bu yumushni sizga topshiraman." "Nechun indamaysiz? Boshqa chora yo'q, Amir. Zero, bu hodisadan bir kimarsa, boxabar bo'lsa, ikkovimiz ham badnom bo'lamiz. Davlat panoh, takabbur shohni qatl qilgan siz emas, Said Abbos. U o'z qiblagohi uchun xun olmoq azmida qilgandir bu ishni. Bas, biz ham uni qatl qilmog'imiz kerak. Said Abbos qayda? Pushti panohimga yukunmoq niyatida darvozada yer o'pib o'ltiribdi. Darhol hibsga olgaysiz. Sheriklarga qo'shib, shu bukun." Shahzoda boshini ol degan ma'noda kaftining qirrasini tomog'iga ishqadi. "Shu bukun. Angladingmi?" Amir jondor rangi o'chib bosh irg'adi. "Tojdorimning amri vojibdir." "Balla, amirim. Dorus saltanada ne so'z, ne xabar bor? Har kun yetkazib turgaysiz. Kalomim ayonmi?" "Ayon, pushti panoh." Amir jondor boshini ko'tarib shahzodaga qaradi va yana boyagiday g'alati kulimsirab qo'ydi. "Dorus saltanada ne so'z, ne xabar bor? Nizomiddin xomush hazratlardan so'ramoq darkor. Zero ultabarruk zotning muridlari bilmagan so'z kirmagan teshigi yo'qdir." Mirzo Abdulatov ma'qul degan ma'noda bosh irg'adi. "Shahzoda Abdulla bilan Mirzo Abu Saidga ehtiyot bo'lgaysiz. Oyoq qo'llarini kishanlab zindon qilganmiz, davlat panoh," dedi Amir jondor. "Saroybonga ayting kirsin." Bu uning ketaverdigani edi. Amir jondor qo'l qovushtirganicha orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Ketma-ket bo'sag'ada saroybon paydo bo'ldi.
اول تلبه شخصاده. نیچون اونگه سلام خانگه کرماقه اجازت بردین. بلخلیگ زنج صفت سرایبان کمخاب توننین گرتلگن یاقسگه اشارت قلده. پشت پناخ. یساولر قیده ایده. یساولر شخصادنین یولنی توسماقه جرات قلمیدور دولت پناخ. بکا اولرگه اید. اوقات و شراب گلدرسن. سرایبان قول قوشترگنی چه سلام خاندن چخته. تلبه شخصادنین سوزلرنه بو هم ایشتده. یساول باشه هم ایشتده. بولرنه هم یک قلماق درکار. مرزا عبدالعطف کنگلگه کلگن بو متخش فکردن اوزه هم چوچگن دی بو ششب کرسیگه اوترده. بر هفته اوتده. بر هفته گه چه شخزاده سرایدن چخمده. تختن بر قدم جلمده. هیچ کم نه قبول قلمده. فقط امر سلطان جاندار بلن بلختن کلگن این یقن مخرملاره و لشگر باشلاردن بر نیچه کشنگی نه حضورگه کرتر شلر بلن مسلحت لشر باشقه بران کمسانه یولت مسیده. اکینچی کنه تون یارمنده امر جاندار یعنی قاره خورجون کترب کرب کلده. خورجونده سید عباسنین آقلتدگه ارالگن باش باریده. مرزا عبداللطف کرست دیه اشاره قلده. لیکن امر جاندار قواغنی سالگنی چه قانگه بویلگن یوم یومالاق تقر باشنه پتک سقالدن اشلب خورجننین کوزدن سغارو بالگنه ده ترناقلارگه چه مزلب یقات یقات دی بقرب یبارده. امر جاندارنین ادبرالگی و شفقتسزلگی شخزادن هم حیرتگه سالده. هم قندیدر حدک سرطب قویده. لیکن امرنین صادقلگینه سابگه آلب آلدنگی ریجسدن اونه هم پینخانی یک قلش نیتدن قیدده. امرنه مقربو سلطانلر قطاره سرایده قالدرب، عبدالعزیزنه هم اونین قول بلن قتل اترشنه کنگلگه توگب قویده. شخزاده مرزا اولوغبیکنین اولمه حقیده گپ ترقتش ممکن بولگن سید عباسدن قتلسم کنگلم تسکین تاپر دیگن امید دیده. لیکن امر جاندار خورجننه کتارب چقب کتشی بلن ینه اوشا معشوم وسوسه یا پرالب کلب ارادسنه کرخت قلوچه بر قرقو یورگنه چولغه بالده. او قنچه حرکت قلمسن نگاهو آلددن پتک سقال قانگه بویلگن یوم یومالاق تقر باش کتمس بر لغزه کوزی ایلنسه گویا تیپسده براو ترگنده بولب چوچو بویغانر برچک برچکلرده قاره کولنکلر یشرنب ترگنده سلگینه شرپگه یورک اوینب گتارده. مرزا عبدالعطف بر اکی کنده یاق لنجلره اویب آلنگنده ایچیگه باتب کوزلره کت تکت بولب چوب ده آزب گتده. لیکن دردنه براوگه ایتشتن، کچلاری یانگه آدم چاقرشتن چوچر بو آغر متخش دردگه اچرگننه باشقالر بلب قالشدن، سرای و دارو سلطنده یووز گپ ترقالشدن حدیک سراریده. گاه ها شخصاده وجود وجودنه قخشتگن بو وسوسدن قتلش امیده ده کچلاری کاسه کاسه شراب ایچر، لیکن شراب هم یاردن بیرمز، بلکس بر لغزه ینگل تارتگندن کین خیالانه اولگیدن همزمستان کز بلوتو دی ساوک اویلر چلغه بالرده. بو کن کچکرون ینه اوشه بدبن ساوک وسوسه یا پرلب کلیاتگنه سیزگن شخصاده حرمدن کنزلر چخرترشکه اخت قلده. واتسنین حرمده گوزل کنزلر کمی کننه بلر، لیکن شخصاده عبدالعزیز حسنده بیقیاس بر آخونه قلگه تشرگننه ایشتگنه ده. شخزاده شو آخونه چخرترماخچه بولیب ترگن ایده، ایشیگ اچلیب بلخلیک سرایبان کرب تازم قلده. جناب خاموش حضرتلاره تشریف بیرمشلر. شخزاده نیگدر یورگی شغ ایدیب سرایبانگن زمدن کوستشلده. او حضرتنین خیرخاخلگینه بلسه هم بر هفتدن بیره مرشده مقتدا دیب قول بیرگن پیری بلن کورشمگن ایده. حضرتلاری دارالسلطنتدگی همه واقعیلردن واقف بولماغی کرک، حاضر نمه دیرکن. نماز شامدن کین تشریف بویرشتن مدعاسی نی؟ ایتین، مرحمت قلسنلر. شخزاده حضرتلارنین استقبالگی چقب کمال احترام بلن سلام برده و آلتن کرسیگه تکلیف قلده. لیکن جناب خاموش همان اتکر گزلارانه اوندن ازمه قدلب درار آب باغ خوش صورت شخرسه ده قلن قاشلارانه چمرلشه ده اله قنده قخر یوک قطیت باره ده. شخزاده سوقاتگن ده ایتی جنچکب کتده. نخایت قخربا تسبیخ اشلگن قلارانه کدارب گزلارانه یومب ازون دعا قلده. الهم شخنتون نجف
Humoyun oliylarining iymonini va salomat qilgaysin. Balong yukini ko'tarmoqqa quvvat va muhabbating mehnatini tortmoqqa sabot bergaysin. Iloho amin. Hazrat yuziga Fotiha tortib, yumshoq kursiga o'tirarkan, senga ne bo'ldi? Salomatlig'ing bahaymi? Shahzodayi juvonbaxt deb so'radi. Uning ovozi past, lekin o'ktam edi. Alhamdulillah, bahayr pirim. Yo dardga chalindingmi? Tojdor musulmonon. Shahzoda birdan yengil tortib, chuqur tin oldi. Ha, bosh og'rig'i qiynaydir pirim. Bosh og'riydirmi? Yo azozil dilinga vasvas solibdirmi? Shahnatun Najaf. Yo xudovandi karim, ko'nglimdagini qaydan biladi? Agarchi shayton vasvas qilsa, Laylu nahor Allohga madhu sano o'qib, arzi ixlosni ado qilib, bari anduhni ko'nglingdan haydagaysen shahzoda. Vallohu alam bis savob. Hazrat Nizomiddin xomush, shahzodaga sinovchan tikilib bir zum jim qoldi. So'ng to'satdan: "Said Abbosni hibsga olib sen deb eshitdim. Nechun?" deb so'radi. Kallasi olinganini eshitmabdi. Eshitsa ne deydi? Sababi bandayi ojiz shaniga har xil fisqi fasod so'zlar tarqatibdir. Sening shaninga fisqi fasod so'z tarqatgan Said Abbos emas, padaringning betafoq shogirdlaridir o'g'lim. Shahzoda yalt etib qaradi. Hazrat qo'lidagi muzayyan tasbihini bitta-bitta o'g'irib, bir nuqtaga tikilib o'tirar, oppoq xush surat chehrasida, yarim yumuq ko'zlarida, butun vajohatida bo'lakcha bir qat'iyat, kuch, iroda bor edi. Janob xomush yer ostidan shahzodaga bir qarab oldi. Shahzoda qo'llarini tizzalariga qo'yib, bir nuqtaga tikilib o'tirar, uning ozib, qorayib ketgan yuzidan qoni qochgan, lablari qisilgan edi. Shahzodayi navjuvon, Mirzo Ulug'bekning suyukli shogirdi bo'lmish, ali qushchi degan battolni tanirsen? Shahzoda bosh irg'adi. Taniyman. Muhammad Tarag'ayni yo'ldan ozdirgan bul iblis rasadxonada o'ltirib, hanuz ummati Mustafoni yo'ldan ozdirur shahzoda. Bandayi ojiz bir so'zni eshitdim. Bul murtad Alloma rasadxonadagi barcha kitoblar ila qo'l yozmalarini olib chiqib yashirgan emish. Qayg'a yashiradur. Qayg'a yashirganini senday sultoni sohibqiron bilmasa, faqir qaydan bilur men? Janob birinchi marta miyig'ida kulimsirab shahzodaga qaradi. U jo'rtaga sultoni sohibqiron dedi va bu gapi shahzodaga yoqqanini sezib davom etdi. Tag'in bir xabar bor shahzoda. Xazinadan bobong Amirul Mu'minin Tangri taolo alarga firdavsi a'loni makon qilg'ay. Bobong Amir Temur javohiroti yo'qolgan ermish. Bul so'z muhaqqaqmi? Shahzoda bosh irg'adi. Haqiqat. Balli, otang shoh bul javohiratni yashirmoq niyatida shogirdi ali qushchiga bergan ermish. Ul diyonatsiz battol ersa, bul ganjni ham kufr kitoblarga qo'shib yashirgan ermish. Bu ishdan voqifi asror ikki kimsa bordir. Biri Mirzo Ulug'bekning shogirdi bo'lmish Mavlona Muhiddin, beay parvardigor. Ul zot o'z gunohlariga iqror bo'lib, haq yo'lga qaytgandir. So'ngra Alloh gadoyi Dovulbek turkim, ma'qul ko'rsang uni saroyga yo'llayman. Yasovul qilib olsang, qobili bedod quling bo'lar. Bosh ustiga pirim. Janob Nizomiddin xomush qo'llarini oltin kursining suyanchig'iga tirab, o'rnidan turdi. Uning chehrasidagi boyagi qat'iyat va norozilik otalarcha bir muloyimlik bilan almashgan, zero hazrat bu suhbatdan benihoya mamnun edi. Dar haqiqat, hazratlari Mirzo Ulug'bek bilan mana shunday so'zlasha olarmidi? Unda mana shunday shafqatsiz gaplarni aytishga jur'at eta olarmidi? Jur'at etganda ham u takabbur shoh, shahzodaday mutelik bilan bosh egib sukut saqlab o'tirarmidi? Mutelik qayda? Bilaks, darhol mubohasaga o'tar, ilmi kalomdan vaz o'qib aql o'rgatar edi. Shahzoda esa xomush hazratlari u bilan bir yildan beri muhobarada bo'lib, o'z izmiga tushirib olgan bo'lsa-da, uni bunchalik muloyim bo'ladi deb o'ylamagan edi. Har qalay, boshda taxtni olishda tavozi bilan qo'l qovushtirib tursa-da, taxtga o'tirgandan keyin Temurzodaligini ko'rsatar deb o'ylagan edi. Yo'q, shahzoda nechundir vasvasaga tushib, ipakday mayin bo'lib qolibdi.
Shunday bo'lgani ham ma'qul. Mirzo Ulug'bekka o'xshab takabbur bo'lsa bormi? Shahzodayi juvonbaxt, dedi Hazrat Nizomiddin xomush, boyagidan ham muloyimroq tovushda. Basharti lozim ko'rsang, tag'in bir nasihatim bordir. Bosh ustiga pirim, faqir sizning nasihatingizga hamisha musallamdir men. Sen faqir ermas. As-salotin zillallohi fil ars. Inchunun xudovandi karimning yerdagi soyasidir sen, shahzoda. Mana dinul islom yo'lida, payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom yo'lida ustuvor turganing sabab inshaalloh Tangri taoloning inoyatiga musharraf bo'lding. Yavmi saodatga yetib Firdavsmonan bul elga sultoni salotin bo'lding. Endilikda ko'nglingdagi bul ko'hi g'am, bul ishtibohni haydagaysen bolam. Zero butkul mavaraunnahr ahli mu'minlari haq taoladan inoyat tilab senga duo qiladurlar kim? Ummati Mustafolar duosi inshaalloh mustajob bo'lg'ay. Janob xomush yuz sipab fotiha qildi-da novcha kelishgan sumbatini asta tebratib eshikka tomon yurdi. Shahzoda uni kuzatib qo'ymoqchi bo'lgan edi, Hazrat keragi yo'q degan ma'noda qo'lini ko'tardi. Shahzoda o'zini oltin taxtga tashlab ko'zini yumdi. U charchagan edi, lekin bu charchoq boyagi darmonni qurituvchi holsizlikdan boshqacha edi. Mirzo Abdullatov a'zoi badaniga rohat baxsh bir narsa taralayotganday bo'lib, mastona suzilgan ko'zlarini ochdi. Ochdi-yu hayron bo'lib qoldi. Nazarida bul janob kelishidan oldin allaqanday sovuq tuyulgan bu muzayyan xona go'yo oftob chiqqanday charaqlab ketgan, baland qubbasimon shiftning firuza bo'yoqlari, devordagi nafis bezaklar, tilla suvi yuritilgan nozik naqshlar, yerdagi sherozi gilamlar, gir aylana terilgan oltin kursilar hammasi allaqanday sho'x jilo sochib yarqirab ketgan edi. Dar haqiqat, shahzoda bu muazzam koshona, bu toju taxt, bu saltanat uchun kurashgan bo'lsa, barcha beparxes diyonatsizlar, kofirlikka yuz tutgan barcha ilm ahlini qatli om qilmoq niyatida kurashdi. Shafqatsizlik qilsa, shariati Mustafa buni taqozo etdi. Nedan qo'rqadi? Mirzo Abdullatov tilla shiqildog'ini olib, shiqillatdi. U eshikda paydo bo'lgan saroybonga yuzlanib, qat'iy amr qildi. Devonbegiga ayt, darhol farmon bitib Amir Sulton jondorga chopar yuborsin. Shu bukun rasadxonaga borib, ala qushchi bilan uning shogirdlarini hibsga olsin. Qalandar Qarnoqiy bir haftagacha usta Temur Samarqandining g'oridan chiqmay yotdi. U kunduz ustaga qarashar, damni bosar, cho'g'da toblangan temirlarni sandonga qo'yib, og'ir bosqon bilan usta xohlagan shakllarga keltirib berar, qozon tovoq, choydish va qumg'onlarni tuzatar, qozon qaynatar, xullas bir amallab kun o'tkazar edi. Goho ustaning g'origa hamsoya hunarmand va kosiblar, temirchilar, chilangarlar, misgarlar, suyaktarosh va sangtaroshlar, sandiqchi va beshiksozlar, mixchi va taqachilar, etikdo'z va gilamdo'zlar yig'ilishar, ustozlari Temur boboga atalgan sovg'a salomlarni qo'ltiqlashib, og'ayini Qalqonbek bilan Bosqonbek kirib kelishar, shunday paytlari o'choqda qora qumg'on biqirlab suhbat qizar, Dorus saltanatidagi barcha yangiliklar o'rtaga tashlanar edi. Shaharda ahvol og'ir, xususan kosib va hunarmandlarning ishi kasod, do'konlar hamon berk, narx-navo esa kundan-kunga oshib borardi. Axir pirovardida gap aylanib yana Mirzo Ulug'bek davridagi osoyishta zamonlarga borib taqalar, shunday paytlarda yosh ustalar, ayniqsa og'ayini Qalqonbek bilan Bosqonbek qizishib ketib, attang, poshsho hazratlari bizday kambag'allarni yordamga chorlamadi-da, deb qolishardi. Barcha darvozalarni taqataq yopib, bu nobakor shahzodani shaharga yo'latmas edik. Ko'pchilik bu gaplarni ma'qullar, Qalandar esa ustodning ko'z yoshi aralash aytgan so'nggi vasiyati esiga tushib, o'rnidan turib ketardi-yu, bir chetga chiqib, uf tortib yotib olardi. Yolg'iz usta boshidagi kigiz qalpog'ini to'g'irlab, "Hey, xom sut emgan bandalar!" deb kulib qo'yardi. Tuyani shamol uchirsa, "Echkini osmonda ko'r!" deganlar.
Shahar qamal bo'lsa, kimga qiyin? Boz siz u bizda yo'qsillarga qiyin. Qamal bo'lib ayoni boyonlar cho'zilsa, bizda yirtiq choponlar uziladi. Qamaldan so'zlamang, bolam. Bu suhbatlar bilan kun o'tgani bilinmas, lekin uzun qish kechalari uyqusi qochib, tong otguncha to'lg'anib chiqar edi. Asta-sekin hududsiz kengliklarga o'rganib qolgan dash farzandiga boshda g'aroyib ko'ringan ustaning g'ori ham qorong'i go'rday tuyulib, yuragi siqiladigan bo'lib qoldi. Goho u to'lib ketib g'ordan chiqqisi, tevarak atrofdagi qishloqlarni aylanib qaytgisi kelardi. Lekin birinchi kuni kechasi yo'q, Miram Chalabi kelib, ala qushchining salomini topshirdi. Ehtiyot bo'lsin, shaharga chiqmasin. Qalandar vidolashib ketgan kuni kechasi yo'q, rasadxonaga qashqir boshliq bir guruh darveshlar kelib, uni rosa qidirishgan, topib berasen deb ala qushchiga zug'um qilishgan emish. Qalandar qarnoqiy buni ala qushchi aytmasa ham bilar, chunki g'oyib bo'lganini eshitgan hazratning vajohatini tasavvur qila olar, kecha-yu kunduz izg'ib yurgan darveshlarning yo Alloh do'st, yo Allohsi ham uni yer-u ko'kdan qidirishayotganlaridan dalolat berardi. So'nggi kunlarda, ayniqsa kechalari, Qalandar o'z eli, suyukli qarnoqni, bolalik chog'lari o'tgan qir va adirlarni, baliq tutib cho'milib yurgan tiniq soylarni, bahor paytlari qo'ynini dovuchchaga to'ldirib, o'ynab o'sgan o'rikzor bog'larni ko'p o'ylaydigan bo'ldi. Buni o'ylaganida negadir qipchoqlar olib qochib ketgan suyukli singlisini ko'p eslar edi. Ba'zan nazarida singlisi qarnoqqa qaytib kelganday, qaytib kelib Qorovultepa yon bag'ridagi ulkan go'ristonda ota yenasining qabri tepasida yig'lab o'tirganday tuyulardi. Go'yo singlisi ham go'ristonda o'tirib uni o'ylayotganday, xayolan unga iltijo qilib, "Qayda qoldingiz? Qaylarda yuribsiz, og'ajonim?" deb buzlayotganday bo'lardi. "Kindik qoningiz to'kilgan elingizni tashlab qaylarda tentirab yuribsiz? Ota yenamizning qabriga siz chiroq yoqmasangiz, kim yoqadi yolg'izim?" Shu, tong otguncha mijja qoqmas edi. Ko'z oldidan ikki soy o'rtasidagi tepalikka joylashgan ko'hna qala ketmay qolardi. Qala baland kungurador paxsa devor bilan o'ralib, aylanasidan chuqur xandaq o'tardi. Qala katta emas, undagi hamma uylar, tor ko'chalar bir-biriga tutashib ketar, tomda o'ynagan bolalar bir zumda butun qalani aylanib chiqishar edi. Erta ko'klamda uylarning yassi tomlari yam-yashil maysa bilan qoplanar, ba'zi tomlarda hatto lola qizg'aldoqlar ochilar, shunday paytlarda tom ustlari varrak uchirgan bolalar, kopta o'ynagan qiz-kelinchaklarga to'lib, qal'a allaqanday yashnab ketardi. Keyin soyning u yuzidagi Qorovultepaga posbonlar qo'yilib, erkaklar yoshu qari bab baravar qo'shga chiqishar, adirlarga arpa bug'doy sochishar, bog'larda, tokzorlarda ishlashar edi. Nihoyat, bog'lardagi o'riklar dovuchcha tukkanda qishloq ayollari, barcha qiz juvonlar, yosh yalanglar sayilga chiqishardi. Tor qalada qamalib yotgan uzun qish kunlaridan keyin bu sayil ajib bir shodiyonaga aylanardi. Yov bostirib kelib, Qalandarning suyukli singlisini olib qochib ketgan o'sha mashum kun ham xuddi shunday yaxshi boshlangan edi. Ularning bog'i soyning u yuzida, Qorovultepaning shunday tagida, qalin qayrag'ochlar bilan o'ralgan qishloq qabristonining yonida edi. U mahalda Qalandar endi 16 ga kirib, ayni kuchga to'lgan, qo'shni qizlarning diliga chuq solib yurgan xushqomat, norg'ul yigit edi. Otasi o'sha kuni tuyakashlar bilan yassi bozoriga mayda-chuyda olib ketgan edi. Qalandar qora qashqa yo'rg'asini chetan aravalariga qo'shib, onasi, singlisi va yana bir guruh qo'shni qizlarni bog'lariga o'zi olib chiqdi. Ko'ylagining yenglarini bilagigacha shimarib, qora tepchima do'ppisini chakkasiga qo'ndirib olgan Qalandar ochiq ko'ksini shabadaga tutib, tol xipchinini o'ynatib borarkan, nazarida go'yo aravada emas, qanot bog'lab osmonda uchib ketayotganday tuyulardi. Chunki aravada singlisini qurshab olgan dugonalari orasida ko'pdan beri uning yuragiga cho'x solib yurgan 16 yashar bir qiz ham bor edi. Boshiga guldor qizil durra o'ragan, egniga bo'zdan bo'lsa ham o'ziga yarashgan qizil ko'ylak kiygan bu qiz Qalandar qaraganda katta-katta hurkak ko'zlarini qayoqqa yashirishni bilmay lov etib yonib ketar. Yonidagi dugonalari esa qiyqirib kulishib, bechorani uyaltirishar edi.
Aravalar bog'larga yetishi bilan qiz kelinchaklar sadafday sochilib ketishdi. Qalin o'rikzor va shaftolizorlar orasida qizlarning ko'k, qizil, sariq ro'mollari lip-lip uchardi. Xalandarning nazarida bular qizlar emas, ko'katlar orasiga sochilgan lola qizg'aldoqlar, daraxt shoxlarida uchib-qo'nib yurgan mitti kapalaklar edi. U kun bo'yi go'yo tush ko'rayotganday xayoliy bir holatda yurdi.